Bugun yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarida odatda haydovchilarni ayblashga o'rganib qolganmiz. To'g'ri, qaysidir ma'noda ular ham bu vaziyatda aybdor sanaladi. Ammo aksariyat holatlarda piyoda kutilmaganda yo'lning qatnov qismiga chiqib kelishi, katta yo'llarning belgilanmagan joydan kesib o'tishga urinishi, avtomobillar to'liq to'xtaganiga ishonch hosil qilmay, yo'ldan o'tishga shoshishi oqibatida ham avtoavariyalar sodir bo'lmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari shu kunlarda yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalari oldini olish maqsadida piyodalar bilan profilaktik ishlarni kuchaytirmoqda. Xususan xodimlar yo'llarda reyd o'rganishlarini olib borib, harakat xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzayotgan piyodalar to'xtatilib, ularga qoida buzarlik tushuntirilmoqda. Zarur hollarda qoida buzar piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnomalar ham rasmiylashtirilmoqda. O'zingiz nima uchun xavf ostiga qo'yib, belgilanmagan joydan o'tyapsiz? Ko'p kishi aytadi. Birinchi marta emas. Birinchi marta emas? Xavfli o'tyapsizda, qo'lingiz telefonda. Ha, kechirasiz aka. Ha, kechirasiz, qaytaman maytda. Guvohi bo'lganingizdek, barcha qoidabuzarlar deyarli bir xil bahonalar to'qishadi. Nima emish? Shoshgani sabab, bilmagani uchun, e'tibor qilmagani ortidan shunday bo'lib qoldida, uzr. Ammo bunday holatning har biri og'ir oqibatga olib kelishi mumkinligini nahot unutish mumkin bo'lsa, nahot o'z hayotiga inson shu qadar e'tiborsizlik qila olsa. Shu o'rinda bir narsani alohida qayd etish kerakki, bugun yo'llarimiz ravon, tunlari yoritiladi. Yo'l belgilari o'z o'rnida yetarli, ogohlantiruvchi maketlar ham kam emas. Shunday bo'lsa-da haydovchi yoki piyoda ishtirokida sodir etilayotgan avariyalar soni afsuski ortib bormoqda. Buni ba'zida avtomashinalar ko'payib, harakatlanish qiyinlashib borayotganiga, gohida esa haydovchilarning uquvsizligiga yo'yamiz. Aslida-chi, avtomobil ruliga o'tirgan har bir inson avvalo o'z hayoti, qolaversa boshqa harakat ishtirokchilari hayotiga mas'ul ekanini unutib qo'ymoqda. Biz piyodalarni ham, haydovchilarni ham birdek xushyorlikka, ogohlik va sergaklikka chorlashdan aslo charchamaymiz. Negaki, har bir yo'qotilgan umr minglab insonlar uchun qadrli. Sizning salomatligingiz biz uchun ham, davlat va jamiyat uchun ham aziz ekanini unutmang, qadrli yurtdoshim.